Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana men Sadullayev Shohrux Galaktika o'quv markazi. Bugungi mavzuyimiz to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakat. Demak, boshladik. To'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakat degani o'zi nima? Demak, to'g'ri chiziqli harakat deganini biz bilamiz allaqachon. Trajektoriyasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'lish kerak degani. Endi tekis o'zgaruvchan harakat degani nima? Tekis o'zgaruvchan harakat degani bu vaqt o'tishi bilan jism tezligi bir xilda o'zgarib borish kerak degani. Demak, boshladik. Tekis o'zgaruvchan harakatni o'rganish uchun bizga tezlanish tushunchasi kerak bo'ladi. Tezlanish. Xo'sh, tezlanish o'zi nima? Tezlanish bu A harfi bilan belgilanadi. U vektor kattalik. Vaqt birligi ichida, ya'ni delta qandaydir delta t vaqt ichida jism tezligining o'zgarishi. Delta u bu jism tezligining o'zgarishi hisoblanadi. Demak, birligi metr taqsim sekund kvadrat bo'ladi. Xo'sh, delta nima ekan? Tezlik o'zgarishi. Delta t esa mana shu tezlikning o'zgarishi uchun ketgan nima? Vaqt. Ya'ni o'sha delta v tezlik o'zgaryapti delta v ga. O'sha vaqt delta t bo'ladi. O'sha delta t vaqt ichida tezlik delta v o'zgaradi. Demak, a ni bilamiz tezlanish. Demak, delta v ni oladigan bo'lsak, bu v minusdan v0. Biz bilamizki, v bu jismning oniy tezligi, v0 esa boshlang'ich tezlik. O'sha delta t vaqt, o'sha v tezlikka erishish uchun ketgan vaqtni biz t deb oladigan bo'lsak, tezlanishimiz a barobar bo'ladi v minusdan v0 taqsim t ko'rinishdagi formula keladi. Buni mana shu formula orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi biz tezlanishni. Albatta, a barobar delta v taqsim delta t degan formula orqali ham aniqlashimiz mumkin. Bu skalar holatda yozilyapti hozir. Xo'sh, demak tezlanishni aniqladik. Demak, jism ikkinchi tomondan ta'rif beradigan bo'lsak, jism o'zgarmas tezlanish bilan harakatlansa, bu jismning harakati tekis o'zgaruvchan harakat bo'lar ekan. Albatta, trajektoriyasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'lishi kerak. Boshlaylik. Demak, tezlanish bilan harakatlanar ekan jism, o'zgarmas tezlanish bilan. Bu holatda ham jismning harakati ikki turga bo'linadi. Ya'ni, tekis tezlanuvchan va tekis shakllanuvchan. Demak, tekis tezlanuvchan harakatni sizlar bilan ko'ramiz. Demak, birinchi tekis tezlanuvchan harakat. Demak, agar v katta bo'lsa, v 0 dan, ya'ni jismning oniy tezligi boshlang'ich tezlikdan katta bo'lsa, nima bo'ladi? Delta v 0 dan katta bo'ladi. Bu holatda a ham 0 dan katta bo'ladi. Ya'ni bu degani a musbat bo'ldi degani, u sizga tekis tezlanuvchan harakat qilyapti degani. V tezlik bilan jism shu yoqqa ketayotgan bo'lsa, uning tezlanishi ham qayerga yo'nalgan bo'ladi? Xuddi shu tarafga yo'nalgan bo'ladi. Demak, tekis tezlanuvchan harakatda jismning tezligi va tezlanishi bir tarafga yo'nalgan bo'lar ekan. Endi ikkinchisi shakllanuvchan harakat. Bu holatda oniy tezlik boshlang'ich tezlikdan kichik bo'lib qoladi. Ya'ni tezlikning o'zgarishi manfiy bo'ladi. Bu holatda albatta tezlanishimiz ham nima bo'ladi? Manfiy bo'ladi. Bunda jism v tezlik bilan bu yoqqa ketayotganda uning tezlanishi unga qarama-qarshi yo'nalishda bo'ladi a tezlanishimiz. Ya'ni bu degani jism shakllanuvchan harakat qilayotgan bo'lsa, uning tezlik va tezlanish yo'nalishlari o'zaro qarama-qarshi yo'nalgan degani. Xo'sh, qarang. Endi biz sizlar bilan ko'raylik tezlanish grafikini. Tezlanish grafiki. Bilamiz, a nimaga teng? Konstantaga teng, ya'ni to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakat haqida gaplashmoqdamiz. Demak, tezlanish o'zgarmaydi vaqt o'tishi bilan. A ning birligi metr taqsim sekund kvadratlarda, t ning birligi esa sekundlarda o'lchaymiz. Mana. Mana shunday bo'ladi. Keling bizga tezlanish grafigi berilgan bo'lsin-da.
Malum T vaxt belirgen olsun. Delta T vaxt. A tezleniş. Ben şu yüze nömege teknikini koyarım siz bile. Yüze. Nömege teknik oladı? A ne delta T'ye köpetmesi getirin. A köpetilgen delta T. Bana bu formülden görüntü tuttuk ki şu yerden delta T'ye topadığın olsak ne oladı? A köpetilgen delta T geledi mi? Demek bundan kolası geledi ki tizleniş grafik asıdaki yüze son cihattan cisim tizliğinin uzgarışı teknik olarken. Demek tizleniş V minus V0 tahsım T formülü arkayı anlayarken. Demek şu yerden biz 10 tizliğini topu görelim. A köpetilgen T beraber oladı. V minus V0'ye. V'ni topsak V0 plus'tan A T ko'rinishdagi tenglama keladi. Mana bu jismning onli tezligini topish formulasi. Ya'ni onli tezlik mana shu formula orqali topiladi. Xo'sh. Ko'raylik tezlik grafigini. Demek tenglama bizga ko'rinib turibdiki, v barobar v0 plusdan at, go'yoki y barobar kx plus b funksiya kabi bo'ladi. Ya'ni koordinata boshidan o'tmaydigan yoki o'tishi ham mumkin, agar v0 0 bo'lsa, koordinata boshidan o'tmaydigan yoki o'tadigan to'g'ri chiziq. Xullas to'g'ri chiziq bo'lar ekan. Mana v0 tezlik bilan harakatni boshlatib farz qilsak, mana go'yoki mana shunday bo'ladi. Tushunalim. Demek bu qanday harakatda? A katta bo'lsa noldan. Tezlanuvchi harakatda. Bu sekinlanuvchi bo'lishi ham mumkin. Ya'ni bunaqasiga bo'ladi. A kichik nol. Tushunalimmi? Xo'sh. Bizlarga ba'zida shunday savollar beriladi. Ya'ni grafik beriladi va tenglama tuzing deyiladi. Ya'ni jismning qaysi qonun bo'yicha harakatlanayotganini topish kerak bo'ladi. Demek grafik berilgen, quyidagi grafik berilgen bo'lsin. Jismning boshlang'ich tezligini keling biz 7 deb olamiz. Va jism 5 sekunddan keyin 27 tezlikka bo'ldi. Ya'ni jismning tezligi dastlab 7 metr tasmiga ketdi. 5 sekunddan keyin uning tezligi 27 bo'lib qoldi. Demak, v barobar v0 plusdan at ko'rinishda umumiy holatda tenglamamiz. Xo'sh, v barobar onli tezlik v0 nechaga teng? 7 ga plusdan at. Endi biz tenglamamiz to'liq bo'lishi uchun a kerak. Ya'ni tezlanishni topa olsak, jism qaysi qonun bo'yicha harakatlanayotganini topa olamiz. A degani nimaga teng edi? A barobar edi. V minusdan V0 taqsim T edi. Demek A barobar bo'ladi. Dastlab vaqtni yozaman 5 sekund. O'sha 5 sekunddagi tezligim 27 ga teng. Minusdan 7 boshlanish tezligim. Necha bo'ladi? 4 bo'ladi. 27 dan 7 narsak 20, 20 ni 5 ga bo'lamiz 4. Demek tezlanishimiz 4 metr taqsim sekund kvadrat ekan. Demek V barobar bo'ldi 7 plusdan 4 T ko'rinishda mana tenglama berildi. Demek jismning boshlang'ich tezligi 7 metr taqsim sekund, uning tezlanishi esa 4 metr taqsim sekund kvadrat ekan. Xo'sh, agar boshqacharoq bo'lsa nima bo'ladi? Mana shunday qilib, keling 0 dan boshlansin. Boshlanish tezligimiz 0 ga teng. 10 sekundda 70 tezlik kelishdi. Demak, V barobar V0 plusdan AT V barobar V0 0 ga teng plusdan AT. A barobar V minusdan V0 taqsim
T bo'ladi. Demek A'ni topsam 10 sekunddagi tezligim 70 ga teng minusdan 0 teng bo'ladi 7 metr taqsim sekund kvadrat. Demek tezligimiz V barobar tezlik. Oniy tezlik tenglanmamiz V barobar 7 T ko'rinishda bo'lar ekan. Mana shu qonun bo'yicha harakatlanayotgan jism bu qonun asosida nima qilar ekan? Harakatlanar ekan. Demek mana shu qonun asosida harakatlansa grafikimiz shunday bo'ladi degan. Demek bu ko'rdik hammasi qanday harakat tezlanuvchan harakat, ya'ni A musbat holatda. Endi A manfiy holat tezligi tezlik grafigi pastga qarab qolish kerak. Demak shuni ham ko'raylik, ketdik. Kelin 72 tezlik bilan harakatni boshladi. 5 sekunddan keyin 12 metr taqsim sekund tezlikka erishdi deb faraz qilamiz. Ketdik. Demak, V barobar V0 plusdan AT A nimaga teng? V minus V0 taqsim T ga teng. Demek V barabar V0 72 plus'tan AT. Demek ko'raylik A barabar bo'ladi. 5 sekunddagi tezligim 12 minus'tan 72. Bundan ko'rinib turibdiki A nimaga teng? 12 dan 72 ni ayirsak to'ppa-to'g'ri minus'tan 60. Minus'tan 60 ni 5 ga bo'lsak minusdan 12 metr taqsim sekund kvadrat tezlanishga ega ekan jism. Demak V barobar bo'ldi 72 minusdan 12 T. Mana shu qonun bo'yicha harakatlanar ekan jismimiz. Xo'sh, yana savollar berilishi mumkin. Quyidagicha grafik beriladi. Berilgan aytadi qaysi jismning tezlanishi katta dedi. Ya'ni mana bu birinchi jismning harakati, bu ikkinchi jismning harakati. Xo'sh, buning uchun biz nimani bilishimiz kerak? Buning uchun mana burchak alfa deb olsak, birinchi jismnikini, ikkinchi jismnikini beta deb olaylik. Keling, ixtiyoriy vaqt tanlab olaman. İhtiyari vaqt tanlab olsam, mana T vaqt tanlab oldim. Birinchi tezligi V1. O'sha vaqtda ikkinchi tezligi esa V2 bo'ldi. Demak, bizga ma'lumki A barobar delta V taqsim delta T. Vaqt bir xil bo'lsa, tezlanish tezlikka to'g'ri proporsional bo'lib qoladi. Demak, o'sha vaqt ichida qaysi birini tezligi katta bo'lsa, o'shani tezlanishi katta degani. Yoki bo'lmasa, tanlab olaylik, mana bu yerda alfa desak, tangens alfa nimaga teng? Delta V taqsim delta T bo'ladi mana shu yerda. Ya'ni mana bu delta V1 deyman, bu delta V2 deyman. Mana buni esa delta T deb olaman. Shu yerda bu A ga teng. Demak, ko'rinib turibdiki, tezlik va vaqt o'qorasidagi burchakning tangensi son jihatdan jismning tezlanishiga teng bo'lar ekan. Yoki bo'lmasam, uning mana shu grafikning vaqt o'qiga nisbatan qanchalar tikligiga qarab uning tezlanishi haqida baho berishimiz mumkin ekan. Ya'ni vaqt o'qiga yaqinroq bo'lsa, uning tezlanishi kichikroq, vaqt o'qiga nisbatan kichikroq bo'lsa, uning tezlanishi kattaroq degani ekan. Agar bizga V barobar V0 plusdan AT ko'rinishda tenglama, bu tezlik tenglamasi bilamiz. Endi bizga aynan shunday emasda son qiymatlar bilan berilgan. Misol uchun V barobar bo'lsa 72 minusdan 4T qonun bo'yicha harakatlanayotgan jism qancha vaqtdan keyin to'xtaydi deb so'ralsa, nima qilamiz? U to'xtadi degani nima degani? Uning oniy tezligi 0 ga teng degani. Ya'ni V 0 ga teng degani. Demak, o'ng tomoni V V ga teng, o'ng tomon teng bo'lgan tengliklarning chap tomonlari tengdir degan qoida bor. Demak, bular teng bo'lsa, bular ham teng bo'lishi kerak. Demak, 0 teng 72 minusdan 4T. 4T teng bo'ladi 72 ga. T
18 sekundga teng bo'ladi. Demak, mana shu qonun bo'yicha harakatlanayotgan jism 18 sekunddan keyin to'xtar ekan. Bugun sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Aytgancha, o'zingiz ustingizda ishlashni unutmang. Mashg'ulotlarda faol ishtirok eting.